Assalomu alaykum obunachilar. Muhammad Ziyo ixtirochilarning yana bir yangi ixtiro. Bu ixtiro nima deysizmi? Ko'rib turganlaringdek bu karnay hisoblanadi. Bu karnak mini arzon 30 ming 40 ming turadigan karnaylardan esa 200 ming 300 ming turadigan karnayni yasadik. Bu ham o'sha katta karnaylarga o'xshab mikrofoni yo'q sababli katta karnaylarga o'xshab ovoz chiqarib bera oladi. Bu hozir sinab ko'ramiz. Agar videomiz manfaatli bo'lsa, like va obuna bosib do'stlaringizga tarqatib qo'yishni unutmang. Hozir buni ishlatib ko'rsatamiz. Go unda ishlatamiz. Birinchi yoqib olamiz. Power on. Mana The yoqildi. Bluetooth device is ready to pair. Va telefonga ulaymiz. The Bluetooth device is connected successfully. Mana hozir nima ashula qo'yib ko'rsatamiz. Kuydirgan ozorlaringdan, ozorni makoni gulzorlaringdan. Eh, senga qo'llarim yetsaydi qani, sevgimni olar. Mana qo'shiq aytish ovozlari yaxshi bo'lyapti. Endi basini sinaymiz. Kolonkangizni yirtib yuborishi hech gap emas. Mana baslari ham yaxshi aytyapti. Demak, bu karnagimiz yaxshi ishlayapti. Bu challenge'imning 5-kuni. 5-kuniga shunday karnay yasadim men. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, like va obuna bosib do'stlaringizga tarqatib qo'yishni unutmang. Bundan keyin 25 kun bor. 25 kun davomida yana bundan-da qiziq ixtirolarni olib boraman. Bu videolarni qayerdan olamiz deydigan odamlar bo'lsa, bu videolarni Muhammad Ziyo ixtirochi profiliga o'tib ko'rishingiz mumkin. Telegram kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Go!